Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ayoz ismli bir qul taqdir bo'lib, Sulton Mahmudning xizmatkori bo'libdi. Sulton qulining odob axloqini ko'rib, uni yaxshi ko'rib qolibdi. Shunchalik ishonchini qozonibdiki, butun saltanatning xazinaboni etib tayinlanib, saroyning barcha xazina boyliklari unga topshiriladigan bo'libdi. Bu holatni ko'rgan saroydagilarning ba'zilari bunga hasad qilishibdi. Hasad va kibrlari tufayli shunday oddiy bir qulga bunchalik katta mavqe berilishini va o'zlarining shu darajada ham obro'lari yo'qligini o'zlariga singdira olmabdilar. Holat shunday davom etgach, sultonga har kuni har xil bahona bilan ayozdan shikoyat qila boshlashibdi. Uning obro'yini tushirish uchun qo'llaridan kelgan hamma yo'lni sinab ko'rishibdi. Kunlarning birida Sultonning huzurida bir saroy ayoni ikkinchisiga qul ayoz xazinaga tez-tez qatnaydigan bo'lib qoldi. Bilasanmi? Menimcha u gavharlarimizni o'g'irlab yuribdi. Bunga aminman debdi. Buni eshitgan sulton quloqlariga ishonmay, haqiqatdan ham shundaymikan? Shunday bo'lsa o'z ko'zim bilan ko'rayin deb xazina xonasi devoriga kichkinagina teshikcha teshtiribdi. Shunday qilib ichkarida bo'layotgan narsalarni tomosha qilishni boshlabdi. Kech tushibdi. Qul sekin saroy xazinasiga borib, eshikni ham bildirmasdan yopib ichkariga kiribdi. Sulton qulning sandiq oldiga yaqinlashganini ko'ribdi. U yerda yashirib qo'ygani kichkinagina bir tugun bor ekan. Tugunni o'pib, peshonasiga surtib uni ochibdi. Ichidan qullik payti kiygan eski tuski kiyimi chiqibdi. Uni kiyib oynaning oldiga o'tibdi. O'ziga o'zi, avvallari shu kiyimni kiyib yurganingda kim ekanligingni eslaysanmi? Deb so'rabdi. Hech kim. Bor yo'g'i sotiladigan qul eding xolos. Alloh senga sultonning qo'li bilan loyiq bo'lmasang ham o'z rahmatidan shunday ne'matlarini lutf qildi. Aslo qayerdan kelganingni unutma. Chunki mol-mulk insonning aqlini oladi. Unutishga majburlaydi. Shunday ekan, sen ham sendan kamroq ne'matga ega bo'lganlarga past nazar bilan qarab kibrlanma. Buni aslo unutma, ey ayoz. Deb sandiqni yopib qulflabdi va sekingina eshikdan chiqibdi. Xazinadan chiqar chiqmas sulton bilan yuzma-yuz kelibdi. Shunda sulton ayozga qarab turib, ko'zidan dona-dona yosh oqa boshlabdi. Sulton gapirishga ham qiynalib, tomog'i ham tiqilib qolibdi va o'zini majburlab bo'lsa ham quliga shunday debdi. Bugunga qadar boyliklarimning xazinaboni eding. Endi qalbimizning ham xazinaboniga aylanding. Menga haqiqiy sultonim oldida hech kim ekanligimni va unga qanday munosabatda bo'lishim kerakligini o'rgatding.